Ofisdaman, qizlar, qaranglar, mana bu toneri, умывалка si, kremi 24 ga 7 shunaqa yuzni zo'r qilib berar ekan. Qizlar, mana bundan уже новинка chiqqan, ishlatgan qizlarimiz vaqt olishyapti. Mana bunaqa парфюмерный gellarimiz chiqqan. Bu gellarimiz ham barakali, ham cho'milib chiqqanlardagi kun davomida sizlardan yaxshi ifor kelib turadi. Va soch to'kilishiga ko'p shampun so'rashadi qizlarimiz. Mana soch to'kilishi uchun qora sedinali shampunlarimizdan hammani zakazlari kelgan. Mana bu yoqda parfyumeriyalarimiz, parfyumlar, juda ko'pchilik parfyumlar so'rashadi. БАД lar, ya'ni ko'pchilik ana kasal bo'lish kutmagan, kasal bo'lishdan oldin oldini olgin deyilgan. Мама мочалка ni просто gapirmasam bo'lmaydi. Три в одном. Ichida suvini ham ichida. Ochib qo'yganlar hammomlardan gup gup zo'r hid kelib turadi. Mana bu malinaligi и soch to'kilishi uchun специально shunaqa garmdorili maskamiz ham bor. Mana bunaqa katta кокосовый gellarimiz ham bor. И парфюмерный gellar. И моющий средство larimiz ham bor.